Саш, что случилось? Ребята кипишуют. А кто борзеет? Турки. Бурак, что ли? Посмотрим. Ну чё, Полотик, чего по телефону борзеешь? У Нейдер, алнамадым. Ты чё, материшься, что ли? Ребята! Sanga nechimatda yetim man mashinaga qoshimni yo'qotgan deb. Butqaga yetsang, mashinaga magnitofon qo'yib beradi. Bu sanga jim emas. Yur. Берке, смотрите, что он творит. Я вообще не... Аке. Bulaga qo'qon shapaloqdan bir bermaymizmi? Qosir, Farg'ona meniki deb o'zingdan ketmagin. Asad abi, orada ne hamur deniyor, anlamadım. Jirillama, Polat, jirillama. Turkchani tushunmayman. Adasa, adasa, o adasa. Nima qilas? Televizor ko'ryapman. Televizor sizni ko'ryapti-yu. Turib bu ish qilsangiz bo'lmaydimi? Necha yildan beri uyda o'tirasiz. Kamiga ana uchta bekorchi og'ayingiz ham kelyapti. Salomga kelin. Bor e. Sen alıcı olursan. Vay.